Ahiljonning bir ajoyib kamtar xususiyati bor ediki, bir yangilik ijod qilsak, qiziqchi sifatida. O'shanga nimadir qo'shib berishar. Abdul aka, mana bu yerni, mana bunday ayting, shunda chiroyli ketadi. Juda ko'p san'atkorlar o'zi bilan birga yurgan qiziqchilarni eshitmaydi, bilasiz-a? Lekin Ahiljon o'zi bilan birga yurgan har qanday bolani dardiga sherik bo'lib, o'shani fikrini ham eshitib, qo'lidan kelgancha o'sha fikrini yaxshi tomonga yo'naltirardi-da. Masalan, bizi juda ko'p qiziqchilar reportajlarimizga Ahiljon o'zlarini ajoyib so'zlarini qo'shib berishgan. Haligi Ahiljon borligida hammamizni bag'rimiz butun edi-da, qandaydir bag'rimiz kemtik bo'lib qoldi-da, Ahiljon aka bilasizmi? O't bo'lib kelib, o't bo'lib ketib qoldi-da Ahiljon. Birga ishladik, mana 98 yilgacha birga ishladik. Yaqin 17 yil birga ishladik Ahiljon bilan. Endi Ahiljon umri qisqa ekan, xudo rahmat qilgan bo'lsin. Shu Ahiljonda shunday fazilat bor ediki, shu hech qachon o'zini ayamas edi. Balki mana shu yuragi kasal bo'lib olamdan o'tishiga mana shu narsalar sababchi ham bo'lishi mumkin. Insonni shu hali umri necha yil yashagani bilan o'lchalmaydi deyiladi. Uni qilgan ishlari bilan, o'zidan qoldirgan izlari bilan o'lchanadi deyiladi. Mana Ahiljon oz yashagan bo'lsa ham, lekin juda ham bir samarali o'zidan iz qoldirib ketdi. Mana onaga ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist degan unvonaga ham shunda birinchi olgan kuni xabari yo'q ekanda kirdik. Kirib onaga ayollari Habbaxonni chaqirib, Habbaxon shuncha pul bering dedim ataylab. Desam bitta summani aytdim, olib chiqib berishdi, bir ishga bo'lib qoldi dedim. Olib chiqish berdini turib O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlik unvoni kelish kerak edi, xabari bo'lmadimi desam yo'q deyishdi. Onaga pul yopdim desam dedi, sekin pul yopadan chiqib ketsam bilib qoldi. Sezib qoldi-yu, yugurayotdi, mendan oldin yugurib ketib qoldi. Kirsam onaga pul yotgan ekan spalnida. Turing o'rningizdan dedim, konsertga boramiz, u O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bunaqa pulamaydi desam ishonmadi. Unidan turib, ey nima, shunaqa bo'ldi, tabriklaymiz endi, betini ham yuvgan yo'q edimda. Surib, palima deydi, bu bilan demoqchimanki, bu unvon, hammamiz unvonimizda bu. Shamollar uyg'ondi, barq hayajonda. Hatto yer tagida qo'zg'aldi ilon, dunyo ko'zlarini ochayotganda. O'lgim kelmayapti, onajon. O'ngirlarda kezar muzday havolar, ishqalab qovog'im ko'tarar osmon, mana shu bog'larni ko'rmasdan turib. O'lgim kelmayapti, onajon. Qizlarning ovozi kelyapti Munis. Ishtisam daftarga sachrab ketdi qon, suymasa suymabdi bir o'yinchi qiz. Dunyoda qiz kam, onajon. Begunoh bittadir u ham osmonda. Qo'lga chivin qo'ndi quvmoqqa yo'q jon. Chivinlar, chumchuqlar yurgan jahonda. Senga joy yo'qmidi Ahiljon?